Bozorga endi kirib kelayotgan Realme 9 Pro Plus 13-may kuni sotuvga qo'yiladi. Korpusining rangi o'zgaradi, 50%gacha 15 minut ichida to'ladi, hattoki pulsingizni ham o'lchaydi va men shu telefonni albatta sizlarga konkurs yordamida sovg'a qilib yuboraman. Konkurs shartlarini bilish uchun videoni oxirigacha ko'ringlar. Salom, bu Technoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Boss. Cholmisan? Ko'pchilik, ya'ni 70% odamlar bizning videolarimizni ko'rib, obuna bo'lmas ekan. Mana mana shunaqa ma'lumot chiqib keldi o'tgan safar. Ha, o'tgan safargi videodan keyin sal tushdi bu foiz, lekin uncha emas. Shuning uchun bizga yordam bermoqchi bo'lsangiz, videoga like qo'yib, kanalga obuna bo'ling. Xullas, Realme bizga mana bu Ramazon qutisini yuborishdi unboxing uchun. Ichini ochib ko'rsak, ichidan nakleykalar Telefonni ushlab turadigan mamnaqa o'yinchoq, albatta Realme 9 Pro Plusni o'zi, Ramazon qutisi bo'lgani uchun xurmo. Je ko'p turib, mazasi qochib qolgan shekilli. Yemay. Va Realme Buds Air 2 quloqchinlari. Buni ham sizlarga konkurs yordamida sizlarga sovg'a qilib yuboraman. Realme, rahmat. O'zi Realme haqida sizlarga birinchi marta aytib beraman Technoplovda. Aslida esa Realme dunyoda eng tez o'sib borayotgan brand deb hisoblanadi. Hattoki o'zining noutbuklarini ham chiqarishayotgan ekan endi. Undan tashqari esa Ultra Dart degan tez quvvatlagichni chiqarishgan. U esa 3 minutda 33%ga to'ldirib berar ekan quvvatni. Faqat korobkaning ichidan chiqadigan Super Dart bilan adashtirmanglar. Undan tashqari esa bu telefonda Android 12 ni asosida ishlaydigan Realme UI 3 degan operatsion tizimi bor va ularning ramzi mana bu mushukcha. Xullas mana Realme 9 Pro Plus ning xususiyatlari hammasini bittada ko'rib olsangiz bo'ladi. Narxiga kelsak, taxminan $370ga teng bo'lar ekan bozorda, bu esa taxminan 167 ta osh. Shunaqa gaplar. Agar dizayniga o'tsak, orqa qopqog'i chiroq tushishiga qarab o'zgaradi. Plasmasi shekilli. Va shu qiziq xususiyati deb uni chixolsiz taqib yurgiz keladi, lekin aslida bu xato harakat bo'lgan bo'ladi, chunki sal vaqt o'tib dog'lan tegida qop ketadi telefon. Chixoli esa telefon bilan birga chiqib keladi komplektda. Yaxshi yangilik. Lekin toza ko'rinishda baribir juda ham qiziq ko'rinadi va undan tashqari yana ikkita rangi mavjud, yashil va ko'k rangi bor. Ular ham o'zini quyoshda o'zgacha tutadi, xuddi Farizga o'xshab. Buni ham bu joyga kunduz olib chiqib ketsangiz, boshqacha tutishni boshlaydi o'zini. Ayniqsa ko'k rangi qiziq, chunki uni quyoshning tegida ushlab tursangiz, taxminan 3 sekund ichida u rangini ko'kdan qizg'ishroqqa o'zgartiradi. Lekin vaqti kelib telefonni sotib yubormoqchi bo'lsangiz, bunaqa rangli ko'rinishda u qiyinroq yoki arzonroq ketishi mumkin. Shuni inobatga oling. Kamera moduli esa shisha bilan qoplangan, ya'ni shishani ichiga joylashtirilgan. Shuning uchun telefonni tushirib yuborsangiz, inobatga olingki, darsib ketishi mumkin hammasi. Shuning uchun chixol taqib yuring baribir. Protsessori MediaTek Dimensity 925G. Masalan, Xiaomi 11i'da ham o'rnatilgan mana xuddi shu protsessor. Realme buni o'zi narx qatorida eng zo'r deb aytibdi, lekin biz xop-xop deb turib, baribir ham o'zimizni tekshirib oldik hammasini. AnTuTu testlari yordamida. Va mana test natijalari taxminan mana shunaqa chiqdi. 509699. Masalan, Honor 50 dan sal qolishdi bu telefon. Honor 50 esa bundan $100 qimmatroq turadi. Va mana masalan, Galaxy A52 dan ancha-muncha oshib ketdi. U esa $330 atroflarida yuradi bozorda. Agar o'yinlarga kelsak, telefon qotadi deb o'ylayotgandim, chunki menyuni o'zida harakatlanayotganimda baribir mikro qotishlarga uchrab qoluvdim. Ammo o'yinlarni ichida bemalol 60 FPS bilan maksimal grafikada o'zini yaxshi tutyapti telefon. Uncha-muncha qotgani ham yo'q, ammo PUBG ning ichida endi Ultra HD qo'yilmadi. Albatta, lekin HDR holatda 60 FPS bilan bemalol qotmasdan o'ynaldi hammasi. Uncha qizib ham ketmadi, chunki ichida bug'lik sovutish tizimi o'rnatilgan, mana rasmi. Xullas, oddiy gaming uchun tavsiya qilar ekanman. Albatta, ikkita SIM karta qo'ysa bo'ladi va o'zining ichki xotirasi 128 GB xotira bilan 6 GB RAM keladi yoki 256 GB xotira bilan 8 GB RAM keladi. Undan tashqari esa bu telefonda ham RAM xotirasini qo'shimcha 5 GB bilan ta'minlab qo'ysangiz bo'ladi sozlamalarda. O'tgan safar taqriz qilingan Oppo telefonida ham xuddi shunaqa qobiliyati mavjud edi. Chunki nega? Chunki 2018 yilgacha Realme Oppo kompaniyasiga tegishli bo'lgan. Keyin esa o'zi rivojlanishni boshlab mustaqil brend sifatida chiqib ketgan. Agarda siz ham shunaqa mustaqil bo'laman deb musofirchilikka kirishib ketmoqchi bo'lsangiz, Visa yoki MasterCard kartalarsiz sal qiynalib qolishingiz ham mumkin. Shuning uchun nima qilish kerak? Sanoat qurilish bankida bepul ochtirish kerak shu kartalarni. Chet elda yoki O'zbekistonning o'zida bankomatlardan naqd pulni yechib olsangiz bo'ladi, yoki
do'konlarning o'zida ham mana shu kartalar bilan u narsalarni xarid qilsangiz ham bo'laveradi. Agar qiziqib qolgan bo'lsangiz, videoning tagida havolani albatta qoldirib ketganmiz. Har xillari bor, har xil qulayliklar bilan hammasini ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Batareyasi bu yerda 4.5 ming miliamper, taxminan 1.5 kunga yetadi. Agarda super tejash rejimini yoqib qo'ysangiz, 2 kunga ham yetib qolishi mumkin. Faqat bu avtonom holatda, ya'ni telefon yoqib turadi, lekin ishlatilmaydi. Mana shu holatda 1.5 kunga yetib qoladi. Agar telefonni ishlatib, ba'zi bir paytlarda o'yinlarni o'ynab tursangiz, 8-9 soatga yetadi quvvati. Undan keyin ana 15 daqiqaga qo'yib qo'yasiz quvvatlanishga, 50% ni darrov to'ldirib beradi. Eng qizig'i, bu yerda reversiv quvvatlanish tizimi mavjud, kabel orqali. Ya'ni kabel orqali telefoningizni quloqchinga ulab qo'ysangiz, quloqchin quvvatlanishni boshlaydi. Masalan, iPhone'da yo'q bunaqa narsa haligacha ham. Qutisining ichida komplektda ana shu USB-C kabeli chiqib keladi va SuperDart quvvatlagichi albatta. Apple va Samsunglarga qaraganda Realme kabi xitoylik kompaniyalar qutilarning ichiga ancha-muncha narsalarni solishyapti. Biz bundan xursandmiz, lekin ekologiyaga umuman e'tibor yo'q desak ham bo'ladi. Xo'p, frontal kamerasi 16 megapiksellik videoni Full HD ga olishni biladi va sun'iy intellekt yordamida ana shu videolarni yaxshilatib qo'yadi ham. Va mana sizlarga rasmlar. Masalan, ko'chada tushganim, undan keyin esa xonada tushganim, undan tashqari esa tungi paytda rasmga tushganim va bitta video. Xo'p, demak, Realme 9 Pro Plus selfie kamerasining testi. Qanaqa ishlayotganini bilmayman, montajda hammasini ko'ramiz. Bu esa qop ketgan kamera. Endi orqa kamerasiga ahamiyat bersak, ularni Realme bilan Sony birgalikda ishlab chiqarishgan va nomi IMX766 va u optik stabilizatsiyaga ega, ya'ni qayerga qimirlasangiz, fokus ham sizni ortingizdan qimirlaydi. Asosiy kamerasi haqida gapirsak esa, u 50 megapiksel. Mana masalan, rasmlar kunduzi va kechasi olingan paytda. Va yana bir narsaga ahamiyat berish kerakki, bu yerda kamerasining ichida ko'cha tizimi mavjud. U yordamida mana bu kabi rasmlarni olsangiz bo'ladi, lampalar bilan o'ynashib. Ultra wide kamerasi esa 8 megapiksel va shu deb 0.6 zoom bilan rasmga olayotganingizda sifat sal yomonlashadi, ammo bu narxi uchun yomon emas. Shuni esingizdan chiqarmang. Undan tashqari bu yerda 2 megapiksellik televik kamerasi mavjud, makro rasmlar uchun. Qimillama, qo'shini olamiz yaqinlashtirib. Mana bu esa asosiy kameraga olingan video. Marhamat. Displeyga kelsak, Super AMOLED 90 Hz'lik, shim 8-9% atrofida va yorug'ligi 1000 nitgacha yetib boradi. Bu degani, xonaning ichida bemalol yorug'ligi sizga ma'qul kelaveradi, lekin quyoshning tagida turganingizda yorug'ligi sal yetishmay qolishi mumkin va ba'zi bir narsalar ko'rinmay qolishi mumkin. Qiynalasiz. Qiziq tarafi, barmoq izi skaneri displeyning tagida o'rnatilgan va shu deb siz barmog'ingizni displeyning ustiga qo'yib, pulsingizni ham o'lchasangiz bo'ladi. Aytganimdek, keyin qaysi holatda qanaqa puls bo'lganini ilovaning ichida saqlab qo'ysangiz bo'ladi. Yugurayotganingizda o'lchadingizmi yoki tinch holatda o'lchadingizmi, hammasi saqlanib qoladi. Qiziq narsa. Tebranishiga kelsak, Realme 9 Pro Plus ning ichida turli xil tebranishlar mavjud. Qarsillashni sezasiz, balon yorilishini sezasiz va tugma bosilishini sezasiz. Xullas, turli xil tebranishlar mavjud. Sozlamalarning ichida har xil tebranishlarni namunasi sifatida mana shu maxsus videosi ham bor. Eng oxirida aytib o'tadigan narsam esa, bu yerda Dolby Atmoslik dinamiklari bor, ya'ni boshqa shu narxdagi raqobatlarga qaraganda ovoz yaxshiroq chiqadi. Endi hozir qo'yib o'tirmadim, chunki baribir mikrofon yordamida bu narsani sizlarga tushuntirib bera olmayman. Xulosa shuki, ha, bu pulga boshqa modellarni ham qarasangiz bo'ladi, lekin bu yerda o'yinlar qotmaydi, ovoz yaxshi chiqadi va tez quvvatlanadi. Hozircha eslaganlarimdan shu. Kamerasiga esa o'zingizlar baho beringlar, izohlarda fikrlaringizni kutaman. Yozinglar. Konkurs shartlarini gaplashamiz endi. Xullas, birinchi o'ringa telefonni o'zi, ikkinchi o'ringa quloqchinlar bo'ladi. Endi xurmo hech kimga kerak emasdir, to'g'rimi? Xurmoni endi berib o'tirmadim hech kimga. Demak, birinchi shart: Technoplov YouTube kanaliga va Telegram kanaliga obuna bo'ling. Ikkinchi shart esa izohlarda mana shu telefonni qaysi taraflari sizga yoqgan ekanligi haqida fikringizni yozib qoldiring. G'olibni 19 may kuni soat 6 da jonli efirda tanlaymiz. Tasodifiy ko'rinishda. Men tanlamayman, programma tanlaydi.
Shunga izohladiki, sovg'ani menga bermadingiz-u, qilmanglar iltimos. Men tanlamayman chunki g'olib. Hamma joyga obuna bo'lib, izoh qoldirganingizni ham screenshot qilib oling, darrov bizga isbotlab berish uchun. Va aytgancha, yana bitta shunaqa quloqchinlik va telefonlik qutini Realme ning Instagram sahifasida yutib olsangiz bo'ladi, alohida. Agar ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida havolani qoldirib ketaman. Hamma shartlar bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Xo'sh, siz esa Technoplov kanalida edingiz. Obuna bo'linglar, like bosinglar, ko'ringlar bizani esdan chiqarmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Быстрее, давай быстрее. Окей, окей. Yema.